Xorazmda va Qoraqalpoqda baribir kim bo'lsam birinchi million подписчик bo'lishi kerak edi. Shu bloger men ekanman. Shu kungacha meni поддержка qilgan oilam, hamkasblarim, подписчик larim, hamkorlarimga katta rahmatimni aytaman. 1 million bilan o'zimni tabriklayman va avtoparkimizda yana plus 1. Go! Легендарный Nexia mashinamiz o'zi bu ahvolda edi va ish ahvol aytgan uchun bizlarga yaqinda yordam bergan Profix jamoasiga katta rahmat. Endi eng qiziq yeri keldi, ya'ni sizlarni o'ylantiradigan yeri. Ishi orqamda turgan 3 mashina va bir dona mototsikldan birisini men sizlarga sovg'a etjakman. Lekin qaysisini? Mercedes, 07, легендарный Nexia. Ya bo'lmasa Kujo 600 mototsikli. Shu sanab o'tganlarimdan sizlar o'zi qaysi birisi kerak? Kommentariyada yozib bering. Xudo xolasa, biza qisqa muddatda 2 milliondan sizlar bilan yuvamiz.